Ssenariy yozuvchilarining davri kelgan ko'rinadi. OpenAI kompaniyasi matnni videoga aylantira oluvchi sun'iy intellekt modelini ishlab chiqdi. Ishonmaysizmi? Siz ko'rib turgan tasvirlar Sora nomli sun'iy intellekt tomonidan yaratilgan. Ajablanarli tomoni shundaki, ushbu video uchun hech qanday kamera va tasvirchi kerak bo'lmagan. Sora bir necha belgilar, turli xil harakat turlari va fon tasvirlari bilan 1080 piksellar sonida filmga o'xshash sahnalarni yaratishi mumkin. Ishlab chiqaruvchilarning so'zlariga ko'ra, u haqiqiy dunyodagi narsalar fizikasini tushunadi va qahramonlarning his-tuyg'ularini takrorlay oladi. Shu bilan birga kompaniya Sora uchun murakkab sahnalarda fizikani aniq modellashtirishda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan qiyinchiliklar va boshqa xatolar haqida ogohlantirgan. Model hozircha sinov bosqichida va faqat cheklangan doiradagi rassomlar, dizaynerlar va rejissyorlar uchun mavjud. Sinov ishtirokchilari o'z fikr va mulohazalarini bildirishi kerak deyiladi kompaniya xabarida. Sun'iy intellekt modelini ommaga chiqish sanasi oshkor etilmagan. Ushbu videoni sun'iy intellektga qiziquvchi do'stlaringizga yuborib qo'ying.